Biz o'tgan yili va undan oldingi yillarda Toshkentda bir tajriba o'tkazgan edik. Hamma masjidlarda bir xil xatm boshla bir xil tugatishlardi. Shu tajribamiz yaxshi bo'ldi o'zingizlar guvohligingizda. Laylatul Qadr kechasida xatm bo'ldi shahar bo'yicha bir xil tugadi. Iltimos qilyapman butun ahli ilmlardan keling, respublikamiz bo'yicha hamma joyda bir xil xatm qilaylik. Shu 27 kunlik Laylatul Qadr kuni respublikada birdaniga xatm Qur'on bo'lib tugaydi inshaalloh. Bundan fazilat nima? Hozir Shayx Alijon Domla mana shu bizi Qur'on va tajvid bo'limimizni bo'lim mudiri bo'lib boshqarib turibdi. Kecha Shayx janoblari bilan gaplashib maslahat qildik. Hattoki respublika bo'yicha qaysi masjidda xatm bo'lsa, mana shu Toshkentdagi masjid bilan Surxondaryo yoki Qoraqalpog'iston yoki vodiyda bir masjidda o'qilayotgan Qur'onni varag'i bir xil o'qiladi. Endi siz mabodo safarga borib qolsangiz, qaysi masjidga kirsangiz, o'zingiz masjidni eshitgan joydan eshitib ketasiz. Endi bu dunyodan yashab o'tib, oxiratda Allohning huzuriga borganda Qur'onni biror marta ham boshidan oxirigacha o'qimasdan borilishlik bu og'ir narsa. Yaxshiyamki bizga imkoniyat bergan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhisalom go'zal bir hadis bilan bizga ta'lim beradilar, o'rgatadilar. O'sha imomning qiroati orqada iqtido qilganlarning qiroati deb qabul qilinadi. Bu degani agar imomlikda kimdir xatm Qur'on qilib bersa, shunga muhabbat bilan quloq solib ibodat qilib tursangiz, siz ham xatm Qur'on qilgan savobini olasiz ekanda. Ko'p joylarda masjidlarda har xil bo'lib qoladi. Shuning uchun biz hozir Alloh qorilarimizga zihinlariga faiz berib, barakot berib kuchaytirib tursin, domlalarimizni yanada shijoatlantirib tursa, inshaalloh siz azizlarimiz duo qilib tursangiz, respublika bo'yicha mana shu bir xil varaqda o'qiladi inshaalloh. Va endi tasavvur qiling, Allohdan shuni so'rab, aziz otaxonlar, namozxonlardan so'rayman, duo qilib turinglar. Men hozir o'ylasam ham o'zi yuragim o'ynab ketadi, chunki o'sha xatm bo'ladigan kuni respublika bo'yicha hamma masjidni o'qiganimizda birdaniga necha million musulmon bir paytda qo'limizni duoga ochamiz ekan. Hech bo'lmasa bittamiz duoimiz o'tib qolar, Allohdan shuni umid qilamiz. Hammaniki o'tsin, lekin biz bilmaymiz jamoatda kim Allohni do'sti, kimni duosi qabul bo'ladi. Ammo hamma bir paytda kalomullohni xatmisida qo'lini duoga ochib Robbim Alloh deb so'rab tursak, inshaalloh yurtimizga qanaqa baraka bo'ladi. Qancha faiz bo'ladi, qancha osoyishtalik bo'ladi, qancha xonadonlarimizga saodat kiradi, nur kiradi. Shuning uchun ham buni qattiq niyat qilib Allohdan so'rab turibmiz. Shu an'anani joriy qilib olaylik, keyingi avlod bizdan xursand bo'ladi. U yangi bir qadr kechasida xatm qilish. Mana kattalar biladilar, buning uchun albatta shukr qilishimiz kerak. Bir paytlar xatm Qur'onga ruxsat bo'lmagan. Bo'lmagan ruxsat. Ba'zi mana men unda viloyatlarda ishlaganmiz, ustozlar aytadi. 3 kungagina ruxsat bergan bitta masjidga 3 kunda xatm qilib to'xtatasan, tamom degan. Mana kattalar oyoqlarimiz dedi, ishib ketgan turib dedi, yig'lab. Keyinchalik mana 5 kun bo'pti dedi, 10 kun dedi, 15 kun. Endi hozir hammasiga bemalol qil, ammo qadr kechasi tugadi degan gapni aytishlik kunigacha yetib kelganligimiz o'zi katta baxt.